faqat unga to'g'ri e'tibor bersak, agar hujayraga to'g'ri e'tibor bersak, bu nima degani? Birinchidan hujayramizga ovqat kerak. To'g'ri ovqat. Endi bu degani sразу go'sht bilan non yoki boshqa narsalar emas. Hujayra yeydigan ovqat, aminokislotalar, ya'ni oqsillar, minerallar, vitaminlar, to'liqtirilmagan yog'lar va fermentlar. Hujayramiz faqat mana shuni yeydi. Mana shu 5 ta narsani yeb turadi, har kun yeyishi shart mana shu. Hujayra olib turishi kerak har kun. Agar hujayra mana shu to'g'ri ovqatni olib tursa, sog'lom hujayralar paydo bo'laveradi. Hech qanaqa kasallik bo'lmaydi sizda. No. Bu yetarli emas. Nima uchun? Chunki buni hujayraga olib kirib berish kerak. Bu uchungina nima kerak? Bizga suv kerak. Faqatgina to'g'ri, toza suv hujayraga olib kiradi ovqatni. Kola emas, fanta emas, choy emas, yoki boshqa kerak emas. Faqatgina suv. Endi birinchidan qancha suv ichish kerak? Сколько надо пить воду каждый день? Oddiygina 1 kilogramm vesingizga 30 millilitr suv ichish kerak. 30 millilitr. Bu nima degani? 50 kilogramm bo'lsangiz, ko'paytiring 30 ga 1,5 litr suv ichish kerak. 100 kilo bo'lsa 3 litr suv ichish shart. Ikkinchidan, qanaqa suv ichish kerak? To'g'ri, shifobaxsh suv, правильно biodostupная вода. Кипяченая, не кипяченая? Кипяченая не пойдет. Простая вода? Без газа? Правильно biodostupная вода. U nima degani? Birinchidan suvda mineral bo'lishi kerak. Достаточно mineral bo'lishi kerak suvda, birinchidan. Ikkinchidan, past ishqoriy, слабосвязной bo'lishi kerak suv. Past ishqoriy muhitda bo'lishi kerak. Uchinchidan, tirik suv, ya'ni minus zaryadli bo'lishi kerak, ichadigan suvimiz. Chunki mana hujayra plus zaryad, bu plusni olmaydi bilasizlar. Faqatgina minusni oladi. No, kola ichgan paytda nima qiladi? Mana buni qayta обработка qiladida, katta energiya sarflab minusga aylantirib yuboradi. Shuning uchun kola ichgan paytda to'ymaymiz, chanqoq bosilmaydi, ichingiz kelaveradi, keladi. Chunki mana bu bechora ololmaydi kerak narsani. Yana bitta misol mana, sevinchga chaqqan paytda nima bo'ladi? Shu qovurilganni yeyaverasiz, to'g'rimi? Qovurilmaganimiz uchun birdan tuyadi organizm. Chunki hujayra kerak, mana bu oqsilni oladi. Поэтому demak, agar biz suvni bersak hujayraga, ovqatni bersak, sog'lom bo'lishimiz mumkin. No, это недостаточно. Nima uchun? Chunki atrofimizda ham, ichimizda ham hozir bilasizlar, parazitlar ko'p. Parazitlar. Что они? Грибки, virusi, bakteriya, qurtlar, hamma narsa hozir mana pandemiyadan keyin odamlar bilib qoldi o'sha. Ko'p narsani. Atrofimizda ham bor, ichimizda ham bor. Uni nima qiladi? Birinchi bo'lib mana ovqatimizni yeb qo'yadi parazitlar. Bolaga shuning uchun birdan vitamin berib bo'lmaydi, uni tozalash kerak birinchi. Keyin ovqat berish kerak. Ikkinchi qiladigan ishi, parazitlar ichimizda yashab turib, hamma kasalliklarni ushlab keltirib chiqaradi. Kojniy заболевание, например. Teri kasalliklari juda ko'p parazitlardan, hatto besplodiyalar ham parazitlardan kelib chiqyapti hozirgi kunda. Endi nima qilish kerak? Parazitlarni o'ldirmaslik kerak. Zentel, albendazol beradi vrach, например, 3 kunga beradi. Nima uchun? Chunki ortiqroq berib qo'ysa, jigarda o'tkazib qo'yadi. No, u nima qiladi? O'sha qurtni o'ldiradi u. No, bilasizlar, qurtni o'ldirish mumkin emas. Ichida qolib ketsa, yanada chiriydi-da, yanada ko'proq toksin keltiradi. Поэтому to'g'ri produkt berib, organizmdan parazitni tiriklay chiqarib yuborish kerak. Tiriklay chiqib ketsin. Undan keyin immunitetni ko'tarish kerak. Organizmning eng katta natijasi shu, immunitet. Agar immunitetingiz zo'r bo'lsa, uncha kasallik sizga yuqmaydi. Mana bu bizda salomatlik konsepsiyasi. Demak, ovqat to'g'ri yeyish kerak, suv to'g'ri ichish kerak, undan oldin очистка qilish kerak organizmni. Mana shu 3 ta narsani. Shuni agar bilib, shunga amal qilib yuradigan bo'lsak, bizda birinchidan sog'lom hujayra paydo bo'ladi. Sog'lom hujayradan sog'lom to'qima. To'qimalar sog'lom bo'lsa nima bo'ladi? Organ sog'lom bo'ladi. Organlar sog'lom bo'lsa, sistema unga bes organizm
Mana shu salomatlik konsepsiyasi. Endi nima qilish kerak? Bizda birinchi navbatda mana programmamiz bor. Programma 90 kun deymiz buni. Bilasizlar, yillab kelgan kasal 2-3 kunda ilib bir oyda ketib qolmaydi. Hech kim uni nima qilmaydi, e'tiroz bildirmaydi unga. Birdaniga qutulib bo'lmaydi. Bitta dori ichib hech kim tuzalib ketmaydi. Shuning uchun nima qilamiz? Birinchi detoksdan boshlaymiz. Sizda nima o'zgarish bo'lyapti detoksdan? Beryapti o'shada. Nima degani bu detoks? Organizmni tozalash bilan birga birdaniga organlarni vasqanavit qilib ketib boshlaydi. Juda katta energiya beradi, suv bilan to'yintiradi organizmni. Tozalash boshlanadi bunda. Keyin mana ikkinchi etap, ikkinchi oy ichamiz Parashin Plus. Boya aytganlarimiz mana parazitlar hammasidan mana qurt, virus, grippki hammasidan tozalaydi ikkinchi oyda. Tozalab boshlaydi o'sha. Shu bilan birga yana jigar tozalaydiganlar ham bor buning ichida. И вот uchinchi etap, hal qiluvchi etap bo'ladi Kolo Vada Plus или Kolo Vada Green. Bu 4 kunlik programma. Agar siz mana bu narsani bir yilda bir marta ichib tursangiz, даже organizmda lishni shlak qolmaydi, organizm yoshartiradi. Yillar davomida ichilgan narsa mana 4 kunda, 7 kun tayyorlaydi. Juda ham oson. Hech qanaqa sanatoriy kerak emas sizga. Birinchi etapda olasizda 7 kun ichasiz mana bittasini ertalab, bittasini kechqurun. Butun organizmdagi shlaklarni yanada tozalab ichakka tushiradi bu 7 kun davomida. Ikkinchi etap juda ham oson. 1-2 kun sanasangiz bo'ldi. Ikkinchi etap xuddi shunaqa tabletka kapsula. Тоже ichasiz ertalab, kechqurun. Shu bilan birga endi 4 kun ikkinchi etap ovqat yemaysiz. Shular ta'minlasa bo'ladi. Ovqatni o'rniga faqat poрошокni ichasiz. Bittasini ichasiz soat ertalab 8 da, bittasini 4 soatdan keyin 12 da, yana bittasi 4 soatdan keyin soat 4 da, kechkisini soat 8 da. 4 mahal ovqat o'rniga ichasiz buni. Bu nima qiladi? Butun umr davomida yig'ilgan shlaklarni organizmda varsinkalar bor. Bir stakan suvga tez tayyorlab, tez ichib qo'yamiz. 40 baravarga kattalashadi. Kaloriyalar poрошокni ichgan paytda 40 baravarga kattalashadi. Shu bilan birga yillar davomida yig'ilgan shlaklarni полный tozalab olib chiqib ketadi. Bilasizlar, bir xil odamlarda lentishni sanityorlar bor. Yopish holatda ichakka yillar davomida 10 metrgacha ketaveradi. So'rachi yopishgan, uni dori tushira olmaydi uni. Bu nima qiladi? O'rab oladi o'ziga poрошок olib chiqib ketadi. Полностью. Idealniy чистый organizm bo'ladi ikkinchi etapda. Endi mana 90 kun deyapmiz-ku. O'sha 90 kundagi mana bu 4 kun bir taraf bo'ladi. 86 kuningiz bir taraf bo'ladi. Chunki birinchidan ovqat yegiz kelmaydi, faqat nima deydi, och qolmaysiz. Prosta ovqat ko'rgan paytda odam yegiz kelaveradi-da. Shuning uchun nima qilish kerak? Сдержать надо. O'zini ushlash kerak. Bu to'qliklarga zarari yo'q hech qanday. Och qolib, sillas qurib qolmaysiz, kasal bo'lmaysiz hech qanday. Idealniy чистый tozalaydi. Ana undan keyin o'sha organizm boshqa bo'ladi. Kalovada ichgan odamda o'sha umuman boshqacha bo'ladi organizm. Undan keyin mana очисткаdan keyin 3 kunlik programmasi bor yana. Endi bu yerda vitaminlar, minerallar, o'sha to'yintiradigan narsalar bor. Sразу go'shtga o'tib ketmaysiz, nonga o'tib ketmaysiz. Yengil bugunchalar, salat, ovosh, fruktlardan boshqa organizmni tozalab olasiz. Mana shu 3 ta programma har qanday odamga bemalol berasiz. Faqat kalovadini berayotgan paytda kuchli sahrli diabetlarga sразу bermaydi. Ular birinchi davolash kerak. Keyin berish kerak kalovadini. Keyin yazvalar bor mana. Qon oqib turgan yazva, ularga sразу berib bo'lmaydi. Boshqa odamlarga bemalol beraverasizlar. Masalan, yazva nima bu? Как uyda pojar bo'lyapti, siz uy tozalamaysiz, birinchi pojar tushib qilish kerak.
keyin kabobdan keyin deymiz. Har qanday odam, har qanday yoshda organizmni 100% tiklab olsa bo'ladi. Mana sizlarga aytadigan informatsiyamiz bugungi shu. Qisqacha e'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Endi agar rezultatlar bo'lsa, marhamat aytib beringlar. Kimda rezultatlar bor? Nigora, kel. O'zingiz rezultatni aytib bering. Qanday qilib qoldingiz?